Ishonch kredit savdo markazidan buloq boshliklar uchun ajoyib yangilik. Joriy yil 26-oktyabr soat 10:00 da Ishonch kredit savdo markazining buloq boshi filiali o'z ish faoliyatini boshlayotganligini ma'lum qilamiz. 7000 xildan ortiq mahsulotlarni shaxsni tasdiqlovchi hujjat asosida muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil: Andijon viloyati, buloq boshi tumani, Mirzakalon Ismoiliy nomli ko'cha, 38-uy. Mo'ljal: tuman ichki ishlar bo'limi yonida. Batafsil ma'lumot: 73 515 22 22.